Iya. Erangilga qizlar metiska. Erangilga qizlar tushyapti, ruslar ekan. Bu ikkala rus qiz Erangilni qirib tashlayapti. Agar mana shu qizlarni yopolmasam, 10 ta sigirga ehson qilaman. Ana bu ishing boshqacha. Ana bu ishing boshqa. Endi o'zingga o'xshading. Ana bu ishing boshqa. Seni otang ham shunday мужик odam edi. Sen ham shu otangga qarab ketsan, мужик san, do'stim. Drop. Selamu alaykum. Jo'ralar keldi. To'xtaymiz shega. Pozitsiya qilamiz. Sandiqqa tegma, befarosat. Ye, sheriging ko'tar. Sura tashlaymiz. Ye, Karina shu yerda ekan. Qani? Qanjiq. Домой. Ye, kayf qildirgan bor ekan. Qayerga ketyapsan? Qayerga qotyapsan? Ye, ey, mashinaga otma! O'zi arenda. Mana kim? Julli halat. Ye, metiska mana topdimmi? Seni qiynab o'ldiraman men, ishon. Orqasidan borasan sezmaydi. Bu qizlar PUBG kirib, yoniga serial qo'yib olib o'tirgan qizlardan shak eshitmaydi, qarang. Sekin boramiz, sekin. Metga qo'y. Ya, qiz bola emas ekan, uzr. Mana metiska. Домой. Boshqatdan tush. O'zbek ekan, dabit qilmaymiz. Ko'taring jigar. Oh, qo'y bu o'rtada ko'taradi. Xohlasang tupur, xohlasang gapir degandek qilib. Jigar sakrayman, oy. Piu. Ye, tushib ketib qoldimi? Voy. Voy enangni.